Ben Ağaboyev Rasulbek. Hazırda Peçbük Asaslengen Web Rasullaş kursunu okutsam. Ben hazırda Buhara İrigatsiya İnstitutu'nu Sırtkı Fakültesi talebesiyim. Xudo xolasa vatanımıza, şu halkımıza hizmet etadigan dasturchi bo'lib ishlayman deb umiddaman. Men dasturchilikni tanlaganim sababi şu finansiyallikka qiziqqanligim uchun, şu uyda o'tirib, tinch joyda ishlashim uchun şu dasturchilik nimasini tanladim kasbini. Endi kodlashga qiziqqanligim uchun şu dasturchilik kasbini tanladim. Men şu data o'quv markazini bir yıldan bana kuzataman, abuturiyent vaqtidan bana. Yine abuturiyent vaqti niyat etdim şu data o'quv markazına gelip şu web dasturlash, PHP asoslangan web dasturlash yo'nalishi bo'yicha şu o'qiyman deb niyat etdim. Yine inşallah niyatlarim amalga oshdi. Hozir xudoga shukr studentman. Yine hozir tahsil olib kelyapman shu yerda eng güçlü o'qituvchilarimiz, dasturchilarimiz tomonidan. Men nafaqat dasturchilik, balki shu aytadilar-ku, yigit kishiga 40 hunar ham ozdir. Shuning uchun buxgalteriya ham qiziqaman. Bunda menga o'zim dadam yordam beradilar buxgalteriya. Dadamning o'zlari ham buxgalterlar. Xudo xolasa, shu dasturchilik va buxgalteriyani oliy darajada o'rganaman. Men bo'sh vaqtlarimda shu o'zbekistonlik dasturchilarimizni yaratgan veb-saytlari, ilovalarini ko'rib chiqaman. Nafaqat ilovalari, balki shu buxgalteriya sohasi bo'yicha savodxonligimni oshiraman va sport bilan shug'ullanaman. Maqsadimiz sari intilishdan, izlanishdan to'xtamasligimiz kerak.